Assalomu alaykum aziz muxlis. Qozoqlar Tokayevga qarshi chiqqan Qodirovga tarixni eslatib qo'ydi. Checheniston rahbari Ramzan Qodirov 1944-yilda yarim million chechenlar Qozog'istonga deportatsiya qilinganini, ularni qozoqlar ochlikdan va sovuqdan qutqarib qolganini unutib qo'yibdi. Bu haqida qozog'istonlik jurnalist Sergey Panamorov Facebook sahifasida yozib qoldirgan. Shu tariqa jurnalist Ramzan Qodirovning kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkilotga a'zo davlatlar, xususan Qozog'iston Ukrainadagi harbiy mojaro bo'yicha hech qanday pozitsiyaga ega emasligi mamlakat g'arb sanksiyalaridan agar sizda urologik yoki ginekolog muammolar bo'ladigan bo'lsa aloqa chiqinglar ayollarga ayol erkaklarga erkak operatorimiz javob beradi erkaklarimizni shamollatib qo'yishadi shamollashda prostatitni davolovchi farzandsizlik bepushtlik bo'lishi mumkin shu narsani davolovchi maxsus tabiiy tayyorlangan pastalarimiz bor arab yong'oqlari esa befarzandlikda qiynalib yurgan opalarimiz akalarimiz juda ham yaxshi yordam beradi uchtasi birda komplektlarimiz esa erkaklarimiz uchun ham ayollarimiz uchun ham befarzandlik holatida iste'mol qilinadigan mahsulot hisoblanadi farzandli bo'layotganlar ham juda ham ko'p aloqaga chiqishinglar mumkin qolaversa bizda jinsiy aloqa vaqtini cho'zib beruvchi maxsus spreylari kremlari mana bunaqa tabletkalar ham bor bir oy davomida skidka qilamiz videoni pastida nomer bo'ladi qo'rqib moskvaning tarafini tutmayotganini tushungandek Rossiya Qozog'istonni qanday qilib balolardan qanday qutqarganini unutgan haqida so'zlarini javob qaytargan. Kelajak avlodning bunday past xotirasiga ega bo'lishini kutmagan edim. Sovet hukumati rahbariyatining so'zlariga ko'ra 1944-yil fevral oyida ishonchsiz va gigitlar tomoniga o'tishga tayyor bo'lgan deyarli 500 ming chechenlar vagonlarda Qozog'istonga oziq-ovqatlar va issiq kiyimsiz jo'natilgan deydi Panamorov. Jurnalistning so'zlariga ko'ra, chechenlar Qozog'istondan vatanlariga qaytgan kun u Grozniyda bo'lgan. Uyga birdek ko'zlarida yosh bilan qaytganlar qozoqlar haqidagi shunday iliqlik, minnatdorchilik va hurmat bilan gapirishdi. Qozoqlar qishda chechenlarning ochlikdan o'lishiga yo'l qo'ymadilar. Ular o'zlarining nonlarini ikkiga bo'lib, chechen bolalariga berishdi. Ularga o'z kulbalarida boshpana berishdi, deydi Panamorov. Jurnalistning shuningdek Chechenistonning birinchi prezidenti Johar Dudayev o'z intervyularidan birida Qozog'iston chechenlarining ikkinchi vatani ekanini aytganini eslatgan. Shuningdek Panamorov chechenlardan Ramzan Qodirovga tarixni yodga solib qo'yishni so'ragan.